Assalamu alaikum. O terek tüpetiki barlıq qarindaşlar. Yaxşımısınlar? Attiga yaqın nurgun münazirler boptu. Men yeni anladım bu haberini. Munafık katil bizning namoyishimizni amal va yo'q chiqarish haqlarninki bizning tepamizga qaytilmaslik Münükdagi jamoatninki. Shuning bilan Murat Nasirning orqadan bir muncha gapib ketdi. Haqiqiy qahramon, kim xoin, kim qahram, kim mustaqilchiligini ayirib aparamiz qo'y yaqin kunlarda. Men sana deb qo'y, Abdulmit degan avaq arva qo'yning olisi. Sen oturasiyat seninki yalğız töt adam emas, sen nurgun adamның bişik çıkan qo'yning olisi sen. Men aşağıladı, batım qo'y, senin aşağıladı ba vaqtında. Qanchalik adam balalarını izlep geldi, innelerini izlep geldi. Yo'qolib ketgan butunlay. Keyin anglasak, uning putini u bag'itchiga, buning beshini uning bag'itchisiga tashlab etdi. Bo'ldi, izlamanglar degan gaplarni angladik haqlardan. Kim xoinligini men sana deb beray. 98-yili Maryam Palas namoyish qildik biz 30 ga yaqin adam. Bir Xitoy 1 metr 80lar atrofida keladi bir qararoq Xitoy. Diplomatligi chiqib turdi kapirninki. Kelip Dolqun ne xo deb Dolqunning yenidil turdi u. Dolqun alaq-jalaq bo'lib ketdi. Hammamiz bir xil qarab qo'ydik uningga. Buningga javob qaytarmaydi. Osmon chiqdi, osmon egiz, ya kirkda, ya qattiq. Shuni alaq-jalaq bo'lib ketib turaverdi. Hammamiz qarab qo'ydik. Ba'zilar o'zlarining ishlari bilan g'am o'ldirib. U vaqtlarda ko'pincha odamlarning pasporti öylük bo'lmagandan keyin jiqlarninki ishlar toza olg'a bosmagan bo'g'ashqa hammasining o'z alakchilar bo'lib ketdi. Men shunda diqqat qarab turdim. Shuning bilan u kafir hammamizga diqqat qilib o'tirimizni bir yarim soatdek turdi u kafir. Shuning bilan u kafir birdamdan keyin ketib qoldi, hammamiz qarab. Shuning bilan namoyish tarqaydigan vaqt bo'ldi. Shuning bilan Dolqun degan xutun kiştimi qo'qaydigan bezgakka, qanda munofiq narsan, qoyib, shpion jasaskansan o sen. Men seni adam deb tikemma deb birini tukadim bu go'yning olsininki. Menga ya sha demay, shu ketib qolganti bo'yicha ketib qolib turib qoldi. Xoin jasosni mushna odamni xoin jasos deymiz. Keyin 89-yilimi Ümit Agayim menga deb berdi Dolqun yo'g'a yomon çoğun bilip gidiyor, cıkla hain o münafık dep vay men bilemem onu. 89-yıldaki Meryem Palas namayışı da bir Münükdeki Xitay konsolda işleydigan bir Sheng Li degan kapirga o anlasak keyin o kapir bilan Dolqun degan bezgakninki alaqısı vaqtdagi o biz mana jasos degan mındaq jasos bo'ladi. Sen yo'q odamni nat inqilobchi, haqiqatchi to'g'ri maydonda turdigan odamni sen siytma. Sening qanday odam ekanligingni hamma odam obdan biladi. Topimizda bir necha bolalarni ayt yaxshi fikr qildi. Buni xalqaro sotqa beraylik bu guylarni deb. Cho'qim bo'shni qilaylik bugunning bolalarga bir ketaylik biz. Qanday bo'lib ketdi bu haqiqiy inqilobchi to'g'ri odamlarni siytsa bugunning bolari. Endi kelib bir vaqtlarda Abdulazizni to'la hain aqti şaxtı deb bunu qalpaq kiydi. Endi Murat Nasir keptimi o iş. Bunun titimisak bo'lmadi qarindaşlar. Bugünün valları BDT'nin içi kirib başqa so'zlaydi, tishqi chiqib başqa so'zlaydi bu kapirlar. Bu munofiq kuyning valları. Qizvaldi qo'qab titrab turadigan narsa Dolqun degan bezgak. Buni tetishimiz kerak. Hammamiz bir yerdan bir mablag' yig'ib xalqaro sud qo'ysim arz qilishimiz kerak bugunning bolalar uchun. Agar bu shu vaqtlarda men bir necha odam bilan chiqib men bu guvohlik beray deganda bu xoinninki qanday xoin ekanligini ammo qarsam yo'q odamga to'kmat gaplabdi. Shuning bilan u to'g'ri bo'lib qoldi. Ishga aralash bugunning bolasini xoin degan mundaq bo'ladi. Shuningdan keyin men namoyishga qatnashmadim. Münükdagi har qanday faoliyatda men yo'qdim. Qarsam uningdan keyin nurg'un bolalar uni shpion, buni jasos, u bu dedi. Shuning bilan bu yaning nemisimi, bu yaning da'vosim suvga chilish bo'pti deb men shu 2000 yildan e'tiboran men
ешқандай фаалиятlarga, namoyishlarga hech qanday o'rin qatnashmaganman. Hattoki bir necha odamlarga deganman. Siznim chiqmaysiz, nima namoyishga deganlarga, jasuslarning orqadan sizlar nima qilasizlar, baribir bu ishimiz Ahmet Suğuçilishliq ular Xitoyning foydasiga ishlayotdi. Nima ish aqllanmaysizlar, sizlar anglab turib, bilib turib, nima orqadan mansizlar ularninki deb. Bizning minukda irodasiz, maydoni yo'q, g'urur yo'q insonlarmi kelajak. Bizning sepimiz, bizningki namoyishimizning tayyorlig'i bitib qoldi, asosiyatdan bitdi. Mayli qanchadan bo'layli biz namoyishga davomli qatnashib, shu kuni namoyish qatnashimiz hem kun haftada 5 kun davomlashtirib qiladigan namoyishni davomlashtiraveramiz. Bundan keyin bizni hech kim to'say olmaydi. BDT'den, Avrupa Birligi'den, Türkiye'den ümit kutmanglar qarindoshlar. Amerika bir qudratli bir davlat. Amerikadan qo'rqadi Xitoy. Boshqa davlatdan qo'rqib ketmaydi. Shuning uchun mustaqilligimizni asliga keltirish uchun milliy mavjudligimizni saqlab qolish uchun shuning uchun Amerika konsulining oldida namoyish qilishga tirishaylik hammamiz qarindoshlar. Ma'qul, Allohning o'ziga omonat, xayri xo'sh.